davriy sistema va davriy qonun sakkizinchi test kalsiy atomi va kationi uchun umumiy bo'lmagan xususiyatlarni umumiy bo'lmagan xususiyatlarni ko'rsating kalsiy atomi bu kalsiy kalsiy kationi esa kalsiy 2+. ikkita elektron chiqarib yuborgan ko'rinishi kalsiyda 20 ta elektron bo'lsa kalsiy plyus demak bu elektronlar o'n sakkizta elektron bo'lish kerak ikkita elektron chiqarib yuborgandan keyin protonlar soni protonlar soni o'zgarmaydi elektron chiqib ketsa ham 20 ta, 20 ta qolaveradi protonni zaryadi plyus bir bo'lganligi uchun ikkita proton ortiqcha berdi. va o'sha uchun demak bu yerda mana protonni eslaydigan bo'lsak zarrachalardan zaryadi bir edi elektron esa minus bir to'g'rimi 18 ta elektron 18 ta proton bilan zaryadlari minus plyus demak nolga aylanadi ikkita protonni plus zaryadi mana bu yerga chiqib qoladi kalsiy atomida esa qaraydigan bo'lsanglar ikkalasi ham teng va o'sha uchun kaltsiy atomi nol demak elektron chiqib ketsa nima sababdan plyus zaryadli bo'lishi mana shu ortiqcha protonga bog'liq ortiqcha elektron qabul qilib olsa elektronni zaryadi manfiy bo'lganligi uchun manfiy zaryadga ega bo'lib qoladi ho'p va neytronlariga qaraydigan bo'lsak neytronlar ham o'zgarmaydi chunki neytron massadan protondan ayrilgan proton o'zgarmagandan keyin neytronlar ham 20 yigirma, yigirma turaveradi hop umumiy elektronlar soni esa mana ko'rib turibmiz elektronlar soni demak o'zgargan 3 p pog'onachadagi elektronlar soni 3 p pog'onadagi elektronlarga qaraymiz ho'p kalsiyni elektron konfiguratsiyasi bir s ikki ikki s ikki ikki p olti uch s ikki uch p olti to'rt s ikki to'rt s ikkidan ikkita elektron ketadi kalsiy plus bo'lib qoladi kalsiyni o'zini elektron konfiguratsiyasi mana shunaqa kalsiy plyus ikkini elektron konfiguratsiyasida mana bu to'rtas ikki yo'q bundan ikkita elektron ketgan uch pdagi elektronlar farq qilyaptimi yo'q faqat to'rtsdagi elektronlar farq qilyapti demak uch bilan elektronlaria uch p elektronlar bilan farq qilmaydi demak umumiy bo'lmagan xususiyatlarini ko'rsating deyapti bu umumiy uch pdagi elektronlar soni umumiy protonlar soni umumiy neytronlar soni umumiy faqat umumiy elektronlar soni farq qiladi bir biridan de mana demak faqat 4 degan d javobni olamiz